Ertangi bayram O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil etilganligining 32 yilligi va vatan himoyachilari kuni munosabati bilan joylarda turli ma'naviy, ma'rifiy tadbirlar tashkil etilmoqda. Ulardan ko'zlangan asosiy maqsad sohadagi martlarni qutlash hamda yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashdan iborat. Ana shunday tadbirlar Andijon va Toshkent viloyatlarida ham ko'tarinki kayfiyatda tashkillashtirildi. Tafsilotlar muxbirimiz reportajida. Sirojiddin Jalolov tarix fanidan o'quvchilarga saboq beradi. Uning bu kasbini tanlash ham bejiz bo'lmadi. Taqdir taqozosi sabab otasini ko'rmay voyaga yetgan Sirojiddin otasining hayotli vaqtdagi vatan uchun jonini fido etganini eshitib, uning qisqa hayot yo'li tarixga muhrlanganidan shu yo'lni tanladi. Dadam 1992-yil Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida sinovchi uchuvchi lavozimida staj leytenant bo'lib xizmat qilgan. 92-yil mart oyida bir xizmat vaqtida halokatga uchrab vafot etgan. Dadamni shu haqiqiy elim deb, yurtim deb, vatanga xizmat qilgani, o'zini ahdida turib, misoli xizmat vazifasini o'tagani bilan faxrlanaman. Vatanparvar tashkiloti Andijon viloyat kengash xodimlari, Andijon viloyati mudofa ishlari boshqarmasi, yoshlar marhum xonadonida bo'lib, oila a'zolari bilan birgalikda Sayfiddin Jalolov xotirlandi. Bu jarayonda yoshlar ham ishtirok etishdi. Xizmat burchini bajarish vaqtida halok bo'lgan harbiy xizmatchi, katta leytenant marhum Sayfiddin Jalolovni tanishdi. Uning vatan oldidagi burchini jonini fido etib oqlaganini anglashdi. Shuningdek, tashkilot tomonidan shahardagi 3-son kasb hunar maktabi o'quvchilari o'rtasida o'q otish musobaqasi o'tkazildi. Merganlik borasida o'z larni sinab ko'rishdi. Kelajakda mana shu sportni texnik amaliy turlar bo'yicha shug'ullantirib, vatanimiz sharafini munosib himoya qiladigan sportchilar bo'lib yetishib chiqishiga va bundan keyin mana shu harbiy vatanparvarlik tadbirlarini o'tkazishda davom etamiz. Sinchkovlik, uddaburonlik, tezkorlik, to'g'ri qaror qabul qilish har bir yigit kishiga xos fazilatlardir. Harbiy jarayonlarda ham mazkur xislatlarga ega bo'lish alohida o'rin tutdi. Shu ko'nikmalar shakllanishi uchun ham tashkilotchilar kasb-hunar maktabi o'quvchilarini o'q otish jarayonlarida sinashdi. Shofyorlar tayyorlash kursi bor ekan. Davlat tomonidan o'qitilar ekan. Shu qurolli kuchlarga shofyorlar, aloqa vositachilari, aytaylik, shu vatanparvar tashkilotlar merganlar tayyorlab berishi maqsad shu ekan. Qurolli kuchlarga yaqindan yordam berish va o'quvchilarda vatanparvarlik ruhini yana ham oshirish. Albatta, bunday musobaqalar vatanga xizmat qilishga tayyor mart o'g'lonlarning yetishib chiqishiga sabab bo'lsa ajab emas. Bu kun Akmal Mo'ydinov, Andijon.